O'zbek xalqi bag'rikeng va mehribon xalq hisoblanadi. Bizning yurtimizda faqatgina o'zbek millati emas, boshqa millat vakillari ham yashashadi. Samarqand shahrining Mirsaid Baraka mahallasida ham 16 millat vakillari istiqomat qilar ekan. Mahallam mana shu yerda. Shunday millat vakillaridan biri 70 yildan beri Mirsaid Baraka mahallasida yashab kelayotgan arman millatiga mansub Arlyan. U bilan suhbatlashar ekanmiz. Suhbat davomida shunga amin bo'ldikki, Arlyan O'zbekistonni va o'zbek xalqini juda ham yaxshi ko'rar ekan. Bizlarga mahalla yaxshi. Hammasi odamga vaz mehribon. Shu mahallada yashaydigan yana bir millat bu polyaklar. Ular ham ancha yillardan beri Samarqand shahrida istiqomat qilishadi. Har bir xalqning o'zining urf-odatlari bo'lgani kabi, polyaklarning ham an'anaviy bayramlari va milliy kiyimlari bor. 16 ta millat vakillarini birlashtirib turgan Mirsaid Baraka mahallasida polyaklar ham yashashadi. Ignimdagi ko'ylak esa polyak millatining milliy libosi hisoblanadi. Aynan shu millatning bayramlarida polyak qizchalari xuddi shunday libos kiyib bayramda qatnashishadi. Mahalladagi xodimlarning faolligi sabab har bir millat vakili o'zining yoqtirgan mashg'uloti bilan har xil madaniyat markazlarida shug'ullanib kelyapti. O'zbekiston nash obshiy dom. Men O'zbekistonni juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerda yashayotganimdan afsuslanmayman. Chunki bu yerda hamma bir-biri bilan inoq, bir-biriga mehribon. Ayniqsa biz mahalladagilar bilan bir oiladek bo'lib ketganmiz. Hozirda men qizim va nabiram bilan birgalikda yosh qizlarga kashtalarni tikish va chiroyli gullar yasashni o'rgatyapmiz. Men o'z ishimni va o'quvchi qizlarimni yoqtiraman. Samarqand menga juda ham yoqadi. Это присуще только Узбекистану. Если мы будем смотреть по всем странам, такого нигде нет. Bularning barchasi boshqa millat vakillari bo'lsa ham, o'zbek urf-odatlarini va milliy bayramlarini nishonlab kelishadi. Mahallamizda 16 turdagi millat vakillari yig'ilgan. Shulardan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tatarlarning qozon tatari, qirim tatari, ufim tatari, Uyghur millatiga mansub fuqarolarimiz, greklar, belaruslar, chechenlar, hamma millatga mansub odamlar, ya'ni 16 turdagi millat vakillari shu mahallamizda yig'ilgan. Mirsaid Baraka mahallasi raisi va mahalla xodimlari o'zlarining mehribonliklari va har bir fuqaro uchun jon kuydirishlari bilan aholining mehrini qozonishgan.